taniqli xonanda Dildora Niyozova eri bilan ajralmaganini aytib o'tdi. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Show biznes yangiliklaridan xabardor bo'ling. Yana aytaman sizlarga, bu narsani mandan o'qimaganman. U man profilimga yozilgan narsa, lekin men bu anaqani men qo'ymaganman. Balki turmush o'rtog'im yurg'izadi meni. Instagramimni turmush o'rtog'im boshqaradi. Hech bir ajrashish haqida bilmadim. Biz hayotimiz o'z o'rda chiroyli ketayotgandi, lekin sinovli bo'yapti. Endi meni erim har doim aytganman. U erkagi kim, menmi, sanmi deydi-ku, xuddi shunaqa insonlardan bittasi. Bilmadim, buni hali hech kim nima bo'lishini bilmaydi. Hali men ajrashayotgan joyim yo'q. Buni Alloh biladi. Bu taqdir Allohdan. Men gapiraman, biroq u deydi, biroq bu deydi, lekin qismat yaratganning qo'lida. Xulosa chiqarib hozir men YouTube'dan ko'rib, ma'yrimga to'g'ri biz ozgina urush qoldik, lekin unaqa darajada bo'ladi deb o'ylamadim. Endi nima deymiz, asabi charchagan shekilli xo'jayinim ancha. Lekin men har birta xonadonda tinchlik, xotirjamlik, baxt, saodat bo'lishiga bo'lishini tarafdoriman. Hech bir oilaga men o'qimaganman. Shu qatorda o'zim ham baxtli bo'lishimni har doim aytganman. Men baxtli ayol bo'lishni xohlayman. Iltimos o'chirib turing. Kerak emas choy. O'ching, kerak emas choy. Ancha suv bering. Endi primo qo'yaman-ku. Sinovli dunyo bu dunyo. Endi nima deydi? Biz ayollar to'g'ri yotvasizlar, biz ayollar nima desam bo'ladi? Aqlli bo'lishimiz kerak. Shunchaki men turmush o'rtog'imni yaxshi yo'lga qaytishini din yo'lini men hijobdagi ayolman. Hech qachon men erimga ustun kelmaganman. Agar men erimdan ustun bo'lganimda bu narsalar bo'lmasdi. Hammasi boshqacha bo'lardi. Mani uyimda xo'jayinim ustun bo'lgani uchun shu narsalar bo'yapti. Erim ozgina jahli tez bo'lgani uchun shu narsa bo'yapti. Lekin bu yerda hali hech narsa bo'yotgan joyi yo'q. Ikkalamiz ham jahl otiga minib ozgina xatoga yo'l qo'yganmiz. Yana uni Alloh biladi. Hammasi xayrlikka bo'lsin. Taqdir yana aytaman, yaratganning qo'lida. Mani ikkita farzandim, gulday farzandim bor. Farzandlarimizni yaxshi ko'ramiz. Biz ozgina sinovli vaqtga yashashimiz kerak bo'lsa, uni Alloh son mingta oilalar ajrab ketadi. Oddiy insonlar. Lekin unga hech kim e'tibor bermaydi. Lekin san'atkor hayotda nimadir bo'lsa, hammaga bu reklama bo'lib ketib qoladi. Lekin hali mana yonimda opalarimiz o'tirishibdi, hali hech narsa bo'lgan joyi yo'q. Bular ham hayron, nima bo'ldi oilalarda? Tinchlikmi? Mana kelishgan, keling, gapiring. Yonimga keling. Keling. Mana biz ana har doim talashganimizda mana xo'jayinim xarakterini mana juda ham yaxshi bilasizlar, bular. Assalomu alaykum. Hurmatli Dildora Niyozovani kuzatuvchilari. Azgina shunaqa to'palonchilar bular. Bir-birov bilan kelishmagan holatda shunaqa xunuk vaziyat bo'lib qopti. Ukamiz shunaqa shoshib jahl ustida erkak kishi endi nima deymiz? Azgina jahl ustiga minib, otiga minib shunaqa Dildora Niyozovani profildan shunaqa yozib qo'yibdi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Mana uyda o'tiribmiz. Hammasi joy-joyida. Lekin ajrashgan, hamma baxtli bo'lsa, lekin bu ajrashish degani nima desam bo'ladi? Bu taqdir-ku bu. Nima uchun voy deb bu narsani katta vahima qilish kerak emas. Har birta insonning o'zini anaqasi ixtiyori o'zini qo'lida. Agar xo'jayinim bilan yashagingiz kelmasa, u uni ixtiyori. Uni ixtiyori. Lekin u Instagramga men qo'ymaganman. Men ikkita farzandimni yaxshi ko'raman, turmush o'rtog'imni juda ham yaxshi ko'raman. Bir islomiy ayol sifatida erim nimani qaror qilsa, men shunga roziman. Lekin bitta hozir nokota narsa bo'yotgan uylarni sotuvlarni eshitdim, men ko'rmadim, qatta ko'rdim. Yo'q, yo'q. Men uni ko'rmadim, balki ko'rgan olib tashlaganmi, jahl ustida nima qilsa qilgandir. Xo'jayinim har doim to'polon bo'ladi. Men xohlayman bir narsani, xo'jayinim besh vaqt namozda bo'lishini, Alloh tanib, ibodatda bo'lishini. Biz shuni tarafdorimiz xolos. Xo'jayinim yaxshi tomonga o'zgarib, shu Allohni tanib, baravar shu ibodatda bo'lsak, menga na san'at, na pul, menga hech narsa kerak emas. Menga oilam tinchligi, xotirjamligi, biz chiroyli oila bo'lib, baxtli sog'lig'da yashash xolimiz. Bizda hamma narsa yetarli. Endi aytadiku, bir kam dunyo deydi. Hech qachon har tomonlama ideal hayot yo'q. Mani Alloh alhamdulillah hamma narsa berdi menga Alloh. Men aytaman-ku, farzandlarim, uy joyim, pul, endi sinov ham bo'ladi. Bu hayot sinovdan iborat-ku. Nima uchun bir kami kelganda, ozgina qiyinchilik kelganda biz nolib to'polon qilishimiz kerak? Taqdir bo'lsa yashab ketamiz, taqdir emas bo'lsa bu bizani hayot. Unga hech kim aralashmay qo'y. Men xo'jayinimdan xafa bo'ldimki, nima uchun shu narsani erga dasturxon qilib biz qilishimiz kerak? Shunchaki o'zaro hal qilishgan qilsagan bo'ladi. Demakki, men shunga amin bo'ldimki, xo'jayinim yaxshi ko'rar ekanki, hamma yoqqa doston qilyapti.
Ben onu tushuntirganda hammasini chiroyli hal qilaylik. Bu narsani el yurtga ommaga olib chiqish hech ham shart emas. Bu ikkalamizning hayotimiz. Bu bizning hayot. Bunga hech kim aralashmaydi. Oila bizning oila bu. Adas ularsan hadib qo'yaverim. Ertaga yaxshi bo'lib ketib qolsang hamma noto'g'ri tushunadi seni. Deb tushuntirsam ham juda ham jahli tez, juda ham jahli tez xo'jayinimmi? Xona uyimda ham men xo'jayinimning gapiga, bolalarim menga quloq solmasa ham, men xo'jayinimga bolalarim quloq soladi. O'shancha men xo'jayinimga har doim aytaman, adasi, chiroyli yashay, bizani hamma narsamiz yetarli. Allohga beadat shukr, men san'atni qilmasam ham, biz yashashimizga hamma narsamiz yetarli. Desam, nima deydi? Ozgina men shu gaplarim aytadi-yu, ayol kishi gapirsa erkak kishi yoqmaydi dedi. O'sha men gaplarim yoqmadim, ozgina gapdan gap chiqib, men talashib qolganimga, men hech qachon erimga tik qaramaganman. Hech qachon xo'jayinimga yomon gapirib, nima deydi? Mana o'zi kelsa shu narsani o'zi kelganda ham men primo efir qilaman. Lekin juda ham tez xarakter xo'jayinimmi? Aytadi-ku, do'stlar xafa bo'lsa, dushmanlar xursand bo'ladi deydi-ku. Lekin hali hech narsa bo'lgani yo'q. Bu hammasi Alloh taqdir Alloh qo'lida. Men nimaiki qismatim yozilgan bo'lsa ham hammasiga roziman. Chunki taqdir Allohdan bir kam dunyo. Lekin hech qachon birovni ustidan bunaqa har xil artsa ekan bu bunaqa ekan. San'atkorligim o'zini yo'ligim. San'atkor bo'lgan shu shaqa deb aytsin. Agar oddiy oila bo'lganingiz ishlay ham bo'lmasdi. Sizdan bitta iltimos, hukm chiqarayotganda, yozayotganda o'ylab yozinglar. Hali biz ajratgan choyimiz yo'q. Tamam, biz o'g'on nechmata urushamiz, nechmata yarashamiz. Ko'nishga harakat qilamiz, ayolmiz. Men o'zim har doim aytganman shogirdlarimga ham. Sabrli bo'llaring, sabrli bo'llaring, oilada hamma narsa bo'ladi. To'g'ri, ozgina o'zim sabrim yetmay qolayotgan, sog'lig'im, masasi yo'qligi, mana men yosh qiz emasman, mana yoshim katta ayol bo'lib qoldim, bolalarim oldimda ulg'ayapti. Bizadan chiroyli o'rni olishni xolima bolam, bolalarimni. Boshqa menga hech narsa kerak emas. O'shaning uchun iltimos sizlardan, bizani to'g'ri tushuninglar. Bu videoni men qo'ymaganman. O videoni xo'jayinim qo'ygan. Yana aytaman, xo'jayinim bu videoni qo'ygan. Buni men qo'ymaganman. Umringiz uzoq bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Hamma ayollarga baxt, saodat nima desam bo'ladi, uzoq umr tilab qolaman. Chunki biz onalar farzandlar uchun juda ham kerakmiz. Sog' bo'linglar. Omon